Assalomu alaykum do'stlarim, siz Tezkor MMA hayot YouTube kanalidasiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tezkor chiqayotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Videoni boshladik. Video Lionbet Bookmakerskik kompaniyasi hamkorligida tuzildi. Siz bu yerda turli xil janglarda, mashqlarda mumayyana daromad qilishingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan silk orqali kirib promokod joyiga MMA deb kirsangiz, birinchi depozit qilganingiz uchun 2 million so'm bonus beriladi. Makgregor yana Michael Chandler bilan bekor bo'lgan jang haqida gapirdi. Yolg'on gapirmayman. Janglar haftasi men siz o'tayotganini kuzatish men uchun og'riqli. Bu qalbimga azor beryapti. Do'stlarim va muxlislarimni qo'llab-quvvatlash uchun kattakon rahmat, deb yozdi Conor McGregor. Aslida bo'tamiz, Conor 30 iyun tongida Michael Chandlerga qarshi jang qilishi lozim edi. Biroq jarohat sabab u oktagonga ko'tarila olmaydigan bo'ldi. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? UFC 203 turniri qiziqarlimi yoki yo'q? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi esa yarim o'rta vazn toifasidagi o'zbekistonlik professional bokschi WBA, WBO reytinglarida birinchi o'rinni egallab turgan Shahram G'iyosov keyingi jangi tafsilotlarini aytdi. U 3-avgust kuni Los-Anjelesda bo'lib o'tadigan Prof Boks oqshomida ringga chiqadi. Bu haqda Shahram o'zining Instagram sahifasi orqali xabar berdi. Tayyorgarliklar yuqori darajada. 3-avgustni jangimni ko'rasizlar inshaalloh. Isroil va Crawfordning kardida. Yaqin kunlarda raqibim kim bo'lishini ham aytaman, dedi G'iyosov. Avvalroq Shahramning Kaliforniyada super yarim o'rta vazn toifasida WBA chempioni Isroil Madrimov bilan mashg'ulot olib borayotgani haqida xabar bergan edik va Shahram G'iyosovga, Isroil Madrimovga omad tilab qolamiz inshaalloh. 3-avgust kuni g'alabalar bilan O'zbekistonga qaytib kelishadi. Asosiy xabarga ham yetib keldik. O'zbekistonlik bokschi Shohjahon Ergashev va Odilxon Kamolov efirda gaplashdi. Odilxon endi hardkor ligasiga jang qilishi ham mumkinligini aytdi yoki Amerikaga viza olsa Amerikada jang qilishini ham aytib o'tdi. Videoni ko'ramiz do'stlar, qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi babu muxlislarda ham, bu gapiradiganlarda ham bo'lgani yaxshi. Odilxon shular motivatsiya berib turadi, senga ishlab turasan ustingni ko'proq. Albatta aka. Mana gaplashib bergan narsalaringiz ancha o'xshadi, hammasi zo'r. Endi boshqa ligani ham o'zimni ligamni yaxshi ko'raman oktagonni. Prosta shota mendan xabar ham olishmayapti bular. Shota ular xohlagan paytda emas, men o'zim xohlagan paytda o'shni istayman. Sentyabrgacha kutmayman. Hardkor o'xshab turibdi, o'xshasa shu yoqqa o'tib ketib qolamanda, xudo xolasa. Amerikada ligani ham aytyapti-ku bu. O'shaga To'g'ri, san bitta narsa qilgin, mana haligi nima deydi, baribir har xil narsalar bo'lyapti-yu, hozir bir o'rtada 15 kun yo'q bo'lding, endi har xil vaziyat bo'lyapti-yu hayotingda. O'shaning uchun endi sportga chiqib yutkizib qo'ygan paytning hech kim so'ramaydi-da, sen nimaga yutkizib qo'yding, trofka qildingmi, qilmadingmi deb. Sen yaxshi formaga kiraver, balkim hammasi yaxshilikka bo'lishi mumkin. O'shaning uchun Allohdan so'rab mehnatni bosaver, u yog'i to'g'ri bo'lib ketaveradi.